Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, hozirgi momentda ish sezon qaynayapti. Bug'doy sezon boshlandi. Undan tashqari yana boshqa narsalar. Chunki hozirgi momentda ko'pchilik pirs toshiyapti. Gurzvoy mashina izlayapti. Ishonarli i hamyon bob degan so'raganlar bo'lsa, ramalari baqvot, rasxoti kamroqdan so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana shu videoda ko'ringlar akalar. Eng zo'ri, xudo xolasa, bundan o'zim ham sotib oldim. Buni video qilib ham ko'rsataman, xudo xolasa. Mabodo ma'qul kelsa, bemalol ekranda nomerlarga Afsona TV'dan ko'rdim deb chiqsalaring bo'ladi. Xo'sh balon so'rasalarmi, yakka balonmi, dubl kabinami, hammasidan bor akalar. Faqatgina sizlar uchun yangi video roliklar ko'rsatyapmiz. Zapchaslarda muammo emas, zapchaslarda ham videosini qilib chiqarganmiz. Bemalol kelishlaring mumkin. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan basseynlar haqida gaplashamiz. Ya'ni TM mashinalari haqida. Bu mashinalarimizda o'z issiq kunda bemalol bassen qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Ya'ni ichiga ham? Ichiga aka. Qanaqa bassen qilib bo'ladi? Teshigi yo'qmi? Teshigi yo'q. Biz o'zimiz nima qildik? Aha. Salafan tashadik. Salafan tashagandan keyin ichiga suv to'ldirib mazza qilib cho'msangiz bo'ladi. Buni ichida? Shunaqa. Ko'ta gap yo'qligi. Bunaqa holatlari ham to'ppa-to'ri. Hurmatli obunachilar, hozirgi momentda bulardan nechi xillari bor? Hop, bu avtomobillarimizda hozirgi kunda 4 xil modeli bor. TM 01, 02, 03, 04 varianti bor aka. Bu 02-ku bu? 02 varianti bu aka. Aha. 02 varianti. Qo'sh balonli, to'g'rimi? Qo'sh balonli bo'ladi aka. Bort uzunligi? Bortining uzunligi 270, eniga 175 bo'ladi. 270 ga 170. Shunaqa. Mana akalar, ramalarini ham ko'ringlar. Ramasi, zadi buslari, resonlar joyida. Aka, mashinani o'zingiz xarid qildingiz. TM 02 variantidan. Qanday yuribdi o'zingiz taassurotlaringiz? Taassurot zo'r. Mashinamini yuribmiz. 2 metan qo'yib oldik. Endi buni video davomida ko'rsatib ham o'tamiz, xudo xolasa. Xullas, mana shu holatda bunga tentka ruxsat bo'ladi ekan, o'zingiz zavodga. Tentka ruxsatnomasi bor. Agar 2 tonna ekan dokumentda. Dokumentda 1-2 tonna bo'ladi. 2 tonna yozilgan ekan. 2 tonna yozilar, bemalol 3 tonnagacha bemalol ortsalar bo'ladi aka. O'zbekchilik deb. O'zbekchilikda. Bu o'zi qayerda mashinasi bu? Bu aka Xitoydagi. Xitoy bilan sabmen ishlangan KAMAZ brendi bilan birga ishlangan. Qarang, bu ramalari bor-ku, rama adini ekan. Emasiga ahamiyat beryapman. Bahrigilaganda qarasangiz, rama bilan qo'shib ketgan, qo'shib ketib qo'shib ketgan. Lekin bunda bunaqa emas aka. Shuni hisobiga baqvat, bu to'g'rimi? Shunaqa aka. Keyin teng bo'lib resortni ko'ringlar akalar, tagida resort. Ana. Deyman, beraman, bersin. Resort tagida akalar. Resort tagida, ya'ni yon boshiga qo'yilmagan. Endi buni qo'sh resort qilib qilsangiz ham bo'ladi, lekin mana shu holatda menimcha juda baqvat mashina. Baqvat mashina. Buni konditsionerlari ham bormi? Konditsioner, ABS, pechka, hamma qulayliklari bor ekan. Elektropaket ekan. Xo'p, chixolda aziz obunachilar, mexanika, konditsionerlari bor, magnitofonlari bor. Maksimal tezi 180 ekan. Ruli qanaqa buni? Ruli aka uslining gidravlika bo'ladi. Uslining gidravlika. Yumshoq rul bo'ladi. Yumshoq, ha? Mana akalar, moda endi, to'g'rimi? Pulti ham bor ekan. Pulti ham bor. Magnitofon, mana konditsionerlari. Konditsionerlar, mana narsalar, qulayliklari bor ekan. Hozir yoz bilasiz, mehnat. Issiq. Mehnat qilgandan keyin bir salqin keladi. Issiq, lekin konditsionerni yaqib bemalol haydab yursangiz bo'ladi aka. Mashinani motor aka, 1.3 atmosferli motor bo'ladi aka. 83 o'tkichiga ega mashina. To'g'ri, to'g'ri. Bemalol mashinani rasxod aka, eshitsangiz vashi kulasiz aka. Yo, o'zim bilaman-ku. 7-8 litr aka. Chunki 20 litr shetdan kuyib ketdim o'shanda. Uyga bordim. 270 km yurdi. Yo'q, ha. Ha, shetdan kuyib ketdim-ku, 20 litr kuyib yurdi. 270 km bordi. 20 litr bilan bordingizmi? 20 litr bilan yetib bordim. Gap yo'q aka. Chunki 20 litrdan ortiq kuyib yurgan yo'qda menga. Xo'p, balonlar qattiq balon, lekin bir narsa aytamiz akalar, sababi bu balonlarimiz qattiqligi o'z yukka mo'ljallangan balonlar hammasi qattiq balon bo'ladi. Oldi ham resor bo'ladi mana. Oldi resor bo'lganligi hisobiga nima bo'ladi? Grudopodyomni ko'p bo'ladi. Podyomni ko'p bo'ladi i ko'proq yuk ko'taradi. Shunaqami? Shunaqa aka. 14 ballon razmer bo'ladi boshlaymiz. Hozir bular nalichnida bormi? Nalichida bor aka. I bularga aksiya qilamiz aka. Aksiyani ham aytib o'taylik. Aksiya ham bor. Aksiya nimadan iborat bo'ladi? Mashina xarid qilganlaridan keyin ikki tomon nima, ikkita 65 talik gaz ballon ustanovkasini bepul qilib beramiz. Agar gaz ballon kerak emas desalar, orqasiga mana bitta tent ustanovka qilib beramiz. Tent qilib berasizlar. Tent qilib beramiz. Tent ham 16 million 17 millionda. Aka, tent ham normal qimmat bo'ladi. O'shani aytayapman-da. Xolasa tent qilib berasiz. Xolasa tentini dokumentlarini hammasini tayyorlab, shu yerdan
tentun samkasini qilib ketaveradi. Xolasa metan. Xolasa metan. Mana aziz obunachilar, xohlasangiz 2ta 65 talik temir metan qo'yib beraman deyapti. Xohlasangiz metan kerak bo'lsa desangiz, tentini yasatib berib, tentga ruxsat olib beradi. Mana sizlarga mashinamiz. Narx qancha endi buni? Bu narx aka hozir kunda 16,5 ming dollar bo'lgan. 16,5 ming dollar. 16,5 ming dollar. Aha. Hop, mashinalarning narxi rastamoshkani hisobiga hozir oshdi. Bilarlar, bundan oldin 16 ming dollar edi. Oldingi videolarda aytganmiz, hozir rastamoshka oshiryapti. Bosh to'lov qimmat bo'ladi aka. Nomlariga SIP Tashkent usulida xarid qilsalar ham bo'ladi, naqd to'lov bilan. SIP Tashkentga qancha bo'ladi? SIP Tashkentdami? Hop, qarang, hozir aytamiz hozir birdaniga. SIP Tashkentda Hop, mana TM 02 varianti, ha? TM 02. 9100 dollar. Nimaga? 9100 dollar Tashkent Motors'dagi mana TM 02 ekanlar. 9100 dollar. 100 ana buni qaranglar ekanlar. Rastamo boch to'lovi taxminan 5600 dollar. 5600 bilan tushib ketsa bo'ladi. 5600 bojxonaga to'laylar. Bizaga rastamoshkani to'lov qiladi. Bizga 9100 dollar beradilar. Bo'ldi, mashinani o'sha nomlari o'tkazamiz. Qachonki borib xohlagan paytlar rastamoshka qilib ochib ketaverasiz. 9100 dollar bo'lsa 5000 qancha bo'lyapti? Baribir. O'sha-o'shayu? Yo'q. Qancha vaqt qolyapti unda? Qancha bo'lyapti? 9000. Hop. 100. 100. 5600. 5600. Plus 5600. Tak. Aka. 14700 dollarga tushadi degan akalar sizlarga mana. Maksimalni aka 15000 deb qo'yaylik, chunki rastamoshka ozroq summa o'zgarishi mumkin. Bu taxminiy narx bojxonaga. Taxminiy narx bu, ha? Mana akalar, olaman deganlar bo'lsa, kelaverasizlar, qo'shbaloqli, bo'zli 270ligidan ENE 172 akalar, tentga ruxsati bo'ladi zavodskoy. Qiziqqanlar bo'lsa, chiqorasizlar, konditsionerlari bor, qizib ketmaydi akalar. To'g'risi o'zim sinovdan o'tkazyapman, qizib ketmaydi akalar. Buni to'liq obzorini so'raganlar bo'lsa, xudo xolasa, uni obzorlarini uyda qilib o'tamiz, ko'rasizlar akalar. Avezlarni ko'rsatamiz aka hozir. Mana. Avez sorbizlar u tarafdaku. Mana. Ketgan mana bitta. Yo'q, bo'ldi. Konditsionerlari mana, konditsioner nimalari? Konditsionerlari bor albatta. Xullas, mashina nima deydi, qizib ketmaydi. Ko'pchilik qizib ketadimi yo'qmi deb so'raydi-da. Qizilmaydi akalar, bemalol. Tortinmasdan sotib olishlari mumkin. To'g'rimi? Agar nima bo'lsa, shunaqa aka. Agar xohlasalar, bundan ham boshqa variantlar bor, o'shalarni ham ko'rsatamiz deb bor. Ketdik. Yana bormi hozir? Ha. Bir varianti bor. Hop. Hop, ikkini ko'rsatdik. 1, 3. Undan keyin 4 varianti bor. Ha. Hop. Ko'rib turibsiz, bavla bor, jack, jack M4larimiz ham bor aka sotuvda, M3 ham asalishida bor. Ha, bu yoqda bor ekan-a. Mana aka, bir variant. M01 mana shu yakka balon. Bu yakka balonli ekan-a bu. Shunaqa. Bu qancha bu yakka balon? Hamma qulayliklari bu, faqat nimada farq qiladi? Bort uzun eniga uzunlik bilan nima balonda farq qiladi. Buni uzunlik 2.70 bilan eniga 1.65 bilan. Kaltaroq bo'lar ekan-da bu. Ha, endi ozroq kichkinaroq bo'ladi. Kichkinaroq bo'lar ekan bu mana. 1.65-da bu. Tak labo ekan-da, labon akasi ekan bu. Labodan uzunroq ekan. Uzunroq, uzunligi. Yuk ko'tarish ham ancha nima deydi, kattaroq bunda labodan. Ha. 01 varianti yakka balon. Bu necha tonna oladi bu? Bu aka dokumentalni 1 tonna 250 kg yozilgan, bemalol aka 2 tonnagacha ortsalar, 2.5 tonna ham ortsalar bo'ladi aka. 2 tonna bemalol ko'taraveradi. Yakka balon-ku. 1.5-2 tonna yuklayverasizlar akalar mana. Sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Buni ham rasxod o'shanaqa. O'sha motorlar hammasi bir xil aka. Lekin bitta narsa akalar, hozirgina resorni ko'rsatdim, qayerga o'rnashgan? Mana buniki yonboshiga o'rnashgan. Mana. Hozirgi TM 02 niki tagiga o'rnashgan edi. Buniki yonboshiga o'rnashgan ekan. Shunaqa aka. Xo'p. Nech pul qilib beryapmiz endi buni? Buni aka 16000 qilib beramiz. 16000 500 dollar razinsa, qo'sh balonlik bilan nimada? Ha, yakka balonlik 500 dollar. Shunaqa. Qo'sh balon olgan yaxshi ekan. Nega raka qo'sh balonga yaxshi? Sizning fikringizmi? Men fikrimman, masalan, qo'sh balon. Albatta. Endi lekin bitta ikkita akalar bor, yo'q, qo'sh balon kerak emas, menga yakka balon yaxshi deydi. Ha, yakka balon, ha? Ha. Lekin qo'sh balon drast ko'proq. Bularga nisbatan. Shunaqa. Xo'p, yana boshqa mashinalarimiz bor. Mana. I bav ham bor ekan-a? Bav bor, bu bav T7 dagi. Aha. Bu
1.6 atmosferli motor bo'ladi, 124 ta o't kuchi bo'ladi mashinada. Hop. Un bort uzunligi 370 bo'ladi, eniga 180 bo'ladi. Eniga 180 bo'ladi. Nech pul endi narxi bular? Narxi aka o'z aksida 19.5 ming. 19.5 ming. Ha, aka o'zini qayirib qo'ysin. Hop, bu aka 4 varianti mana shu 4. Temdi to'g'ri, to'g'ri bu. Ha, 2 4 varianti ekan. Aha. Agen tar resorlarini ko'rsang endi, buni bu boshqa dunyo lekin. Bu ya? Ha. Ha, qo'sh resor ekan bu. Qo'sh resor ekan. Mana akalar qo'sh resorli zapaska 10 bitta resor bor mashinam. 1 ton 10 bitta 24 ta resor qamiz. 22 ta bo'ladi. Mana qalinligi ham, baquvvatligini ham ko'ringlar mana. Bortining uzunligi aka, 330 bo'ladi, eniga 175 bo'ladi. 175 eniga uzunligi 330. 330 bo'ladi. Bu ancha uzun ekanda, ha? Ancha uzun. Nariga qo'sh balondan uzun ekan, ha bu? Buni narxi qancha hozir? Buni narxi aka, hozirgi kunda 18 ming dollar adashmasam, 18 ming. 18 ming dollar atrofida, ha bu? 18 ming. 18 ming dollar. Endi aka qarang, bu 18 ming dollar nima variantda, nima uchun qimmat? Buni aka Cherez bank o'g'allarini hisobiga shunaqa bo'ladi. Naqd pulga olsachi. Naqd pulga olsa aka, mana hisoblab aytaman. TM 04 varianti 9700 dollar o'zini narxi. Rastamoshka narxi taxminiy 5600 dollar bunda. Hop, 14 10400 bo'lsa 15.5 ming atrofida bo'lar ekan. 15.5 16 ming atrofida. 15.5 16 atrofida bo'ladi. Naqd to'lov bilan chiqib ketsa. Naqd bilan chiqib ketgan bo'lsangiz. Mana akalar. Xolasiz, mana bu hozirgi bav etganimiz, bu ham juda ko'p yuk ko'taradi. Bu ham qo'sh balon lekin mana. Bu ham qo'sh balon. Resor buniga ham qo'sh mana. Zapaskalari, rammalari addendi buni ham. Usilina bo'lgan bu ham akalar. Bular hammasi zakasnoy bo'lib kelgan, hammasi akalar. Hammasiga ki garantiya beraman. Buni narxi 15.5 ming, naqd pulga olsa? Naqdga 15.5 ming. Bucha bu narxi? 19.5 ming aka. Naqd pulga 19.5 ming, ha? Cherez bank farqi 19.5 ming. Farqi yo'qolaveradi, ha? Narxda qolaveradi aka. Xo'p, bularga zapchas qanaqa endi? Zapchas aka, hamma zapchaslar. Xohlasangiz zapchasingizni ham bitta kirib chiqamiz keyin. Ha, zapchasdan muammo yo'q. Zapchasdan muammo yo'q. Hammasini ko'rsam. Bo'laverdi. Zapchas bu tarafda-da endi, ha? Ha, zapchas. Zapchas ham shu yerda. Bemalol zapchasdan muammo yo'q. Servis ham shu yerda aka. Mashina. Servis ham shu yerda. 1 yil garantiya beramiz, 24 ming probeggacha. Motor, korobka, zadni mostiga. Bemalol garantiya beradi. Shunaqa, bemalol. Obunachilarga nima deya olasiz? Obunachilarga sezon kelgan paytda aka bosish kerak, bo'ldi. Soqqan qilish kerak. Bo'ldi, ha? Bo'ldi. Bunga bonus qilib nima qo'shib berasiz endi? Qaysiga? Balonga. TM-lagami? Ha. Ikkita gaz balon qo'yib ber. 2.5 talik. Ikkita agar gaz balon kerak bo'lsa, tent aka. Tent. Tent. Eko ham kerak bo'lmasa-chi. Narxidan tushib beraman. Narxidan tushib beramiz. Kelsamiz narxi. Bo'ldi. Gap yo'q lekin. Hurmatli obunachilar, ekranda nomer qoldirib ketamiz, ana shu nomerlarga aloqaga chiqib bemalol kelsalaring bo'ladi.